Assalomu alaykum aziz muxlislar, mana bu safargi video murojaatim mana shu xalqaro kinofestivalni kuzatib turganlarga. Kinofestival a'lo darajada bo'ldi. Hammaning kayfiyati zo'r. Shunchalik mehnatimizni, xizmatimizni hurmat qilib taklif etishganligi uchun Qizil daroshkada shunaqa kutib olib bizga qilingan e'tibor uchun, harakat uchun, xarajat uchun hammasi uchun rahmat. Prezidentimiz tashabbuslari bilan bosh vazirimiz mehnatlari bilan birinchi o'rinda rahmat aytaman. Shu ikkinchi o'rinda Firdavs aka sizga rahmat, Shuhrat aka sizga mana bugun zo'rtuvda shunaqa katta konsert, e'tibor, ijodkorlarga, kinochilarga bo'lgan e'tibor mustaqillik tarixida birinchi marta shunaqa katta narsa bo'ldi. Lekin biz yonimizda ko'rishib qolardik, juda ko'pchilikni ko'rmadik. Taklifnomalarga yetkazib berishgan ekan, shuni aytmoqchiman. Alisher Uzoqov, Ulug'bek Qodirov, Adiz Rajabov, Farruh Soyipov, Javohir aka Zokirov, Soqib Abbosxon, Habibulla Nizomov, juda ko'p ijodkorlarni biz yonimizda Gulchiq Rashonqulova, Jamila G'ofurova, juda ko'pchilikni xohlagan edik. Chunki oxirgi 20 yillikda juda ham ko'p mehnat singan ijodi o'zbek kinoni bugungi kunida o'zining hissasini qo'shgan ijodkorlar qatnashmadimagadir, lekin yuzlab turk aktyorlari, O'zjan Deniz qo'shiqchilar, Oktay Qaynarja, Mitxun Chakraborti, Boman Irani, ayniqsa hamma Shokovi zo'r kutib oldingizlar. Rahmat muxlislarga. Bizani festivalimizni hamma rahbariyat mehnatini qadrladingizlar. Hammasi zo'r, tashkilotchilik hammasi zo'r, intrigalarga ishonmanglar, shov-shuvlarga zo'r bo'ldi. Mana 5 kunning ichida milliard pullar ketgan bo'lsa ham, lekin hammasi a'lo darajada, hammasi a'lo darajada bo'ldi. Millionlab odamlar kuzatdi, primo kuzatdi, boshqa bo'ldi. И biz xohlaymizki, shu bizni o'zbek kinomizni ustunlari bo'lgan aktyorlar, Yodgor Sa'diyevlar hammalari qatnashchilarini xohlaymiz, bundan buyon yonimizda bo'lishlarini va rahbariyatni qo'llab-quvvatlab tashkiliy ishlarda ham xizmat qilishlarini xohlaymiz va tashkiliy ishlarda xizmat qilgan hammaga, ijodkorlarga, do'stlarimizga, dunyo bo'ylab kino yulduzlar kelib xizmat qilishdi. Nafaqat mehmon bo'lishdi, xizmat qilishdi. Barcha kutib olgan restoranlarga, barcha moshinasidan xizmat qilgan do'stlarimizga hammalaringizga rahmat. O'zbek kino milliy agentligi nomidan, mana shu kinostudiya nomidan, o'zbek kinosi ijodkorlari nomidan rahmat. Xudo xolasa bizga keyingi kino festivallarda o'zimizni kinolarimiz bilan ham qatnashishimizni xudo xolasa reja qildik, lekin xudo xolasa buni motivatsiyasi bilan, buni ilhomlanib biz xudo xolasa O'zbekistonda kino sohasida bir 10 ta pog'ona o'sish bo'ladi. Million dollarlik, 10 million dollarlik kinolar xudo xolasa keyingi yillarda уже olinadi. Hammalaringizga rahmat, hamma tashkilotchilarga, Nozim Safariga hammaga rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Xudo xolasa o'zbek kinosini bitta silkitib, siljitib, bir tepa sakrashida o'z hissasini qo'shadigan festival bo'ldi. Kino festivalida yuzlab dunyo yulduzlari qatnashdi, lekin bizni o'zbek muxlislari faqat bizlar bilan rasmiy tushdi. Shuni bildim, bugungi kunda O'zbekistonda eng qiziq odam mana ekanman. Shuning uchun rahbariyatdan iltimos qilardim, keyingi safarda festivalda shu bizga ruxsat berishsa, Ahad Qayyum kino festivalini qilarimni, 50 ta kino bilan qatnashib, bundan ham zo'r festival qilib o'zbek kinosiga qiziqishni ham orttirarman, agar ruxsat berishsa. Agar iltimos qilaman, Ahad Qayyum kino festivaliga ruxsat beringlar, iltimos. Mana xalqaro kino festival tugadi, 5 kun mobaynida yuzlab jahon yulduzlari keldi. Mana shu narsani bildimki, O'zbekistonda O'rta Osiyoda rostdan ham eng mashhur aktyor, prodyuser man ekanman. Butun muxlislarimiz kontingent manga qiziqdi, man bilan rasmiy tushdi, mani qo'llab-quvvatladi. Shu bildimki, Mitxun Chakrabortidan ham, O'zjan Denizdan ham, Oktay Qaynarja, Boman Irani hammasidan ham o'zim mashhurroq ekanman. Sizlarga rahmat, shunaqa poddershka qilganlaringiz uchun, Qizil daroshkada eng ko'p baqirganlaringiz uchun man sizlarga yaxshi ko'rinishni ijob qilaman. Yoritib tashlaymiz, yomon yoramiz, xudo xohlasa kino olishni. Omad hammalaringizga, osamiz.